Assalomu alaykum. Diqqatingiz markazida Chevrolet Gentra avtomobili. Biz bu avtomobilga qilib bergan ishlarimizdan hozir sizlarni tanishtirib o'tamiz. Xo'p, eng birinchi navbatda eng kerakli bo'ladigan narsalardan bittasi Medicar 909 signalizatsiyasini ustanovka qilib berganmiz. Ishlashlari yaxshi, eng oxirgi modellardan hisoblanadi. Va o'sha signalizatsiyaga qo'shimcha bo'lgan oyna ko'taradigan bilan lyuk o'rnatib berganmiz. Hozir bilan ishlashligini ko'rsatib o'tamiz. Mana eshikni qulflaymiz. Oynalar ko'taradi sekin. İki AUX işletse mana. AUX'dan ula berganmiz. İyi mana. AUX 1 lükü açadı. Yani ortanın bitti basıp kimetti yapadı yani tüm bassı lükü yapadı. Ve zavat kılıçlığı yani ortadaki knopkanı basıp dursa yani zapus gazı çıkadı ve avtomobil ot aladı. Ot alganını farlardan burası ile boladı. Avtomobil kızı alışlığı için 10 minut zavat bölüp duradı. 10 minutten kim o avtomatik uçadı. Bu 10 minut içinde avtomobil bemalol kızıp oladı, motoru kızıp oladı. Hop, endi bu avtomobilge kıber gençlerimiz anı. Kol gençlerini tanıştır otamızı. Hop, sekin. Aldılar iki radyan bu semeni. Ko'rib turgan edi, o'sha hammaga mashhur, hamma bilgan amerikan faralarini o'rnatib berganmiz. Ikki danli blizniga Zimmer va tumankiga Zimmer qo'yib berganmiz. LED'lardan o'sha danliga chiqqanda boshqa paytlarda yaxshi yoritib beradigan LED'lardan hisoblanadi va orqasiga Optra faralarini o'rnatib berganmiz. Mana ko'rib turibsiz. Ko'rtirsizlar. Xudo xolisi. Chiroyli qilib, bezazor qilib qo'yib o'rnatib berganmiz. Endi sekin saloniga keladigan bo'lsak, avtomobilni ochib olamiz. Hop, saloniga keladigan bo'lsak, Carmen nomli chexollardan taqib berganmiz. Hozir svetini yoqib ko'rsatamiz, mana. Hamma bilgan, hammaga mashhur Carmen chexollari ikki ko'zadan bo'lgan yaxshilab tortib, keltirib taqib berganmiz. Xudo xolisa o'ynab boshqa narsa qilib qolmaydi. Ikkinchi apshkasiga keladigan bo'lsa, akfuning detallarini almashtirib berganmiz. Mana achkisi, knopkaning atroflari va o'sha ramkalarini Diamond akfuningdagi o'zini o'sha zavodskoyga moslab qilib berganmiz. İkiyen sekin maşinaga avtomobilga o'tiradigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, mana bu ikki rulini ustanovka qilib berganmiz. O'sha hozir mana. Va start stop. O'sha hamma biladigan Vatan nomli, xudo xolasa o'sha atkaz bermaydigan, yaxshi ishlaydigan start stop bilan hisoblanadi. Mana bitta bosganimizda mayitfon yonadi va bitta bossa zajganda yonadi va tormozni bosib bitta bossa avtomobil zavat bo'ladi, ya'ni o't oladi. Xo'p, ruliga o'sha multimedia ishlashligi uchun hamma narsalarni ustanovka qilib berganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Ikki avtomobilni korkini ochuvchi, avtomobilni chiroyiga yanada chiroy qo'shuvchi salon освещение qilib berganmiz mana. Bilsanglar, agar o'zini zavodskoy освещениясi yashil bo'lib chiqadi, o'sha odamni ko'pchilik dediga unaqa yoqavermaydi. O'sha hamma salondagi bor podsvetkalarni oq qilib berganmiz. Bu ham yashil bo'ladi. Ikki knopkalari ham zavodskoy yashil holda chiqadi. Bularni ham oq qilib berganmiz. Hammasini xudo xolisa rul knopkalarigacha oq qilib berganmiz. Xudo xolisa va keyin hozir. Assalomu alaykum.
Buni spiskasini ko'rsatib o'tamiz. Mana Malibu rul qo'yilgan. Salon освещение Magicar 909. Saka oyna ko'taradigan blok. Lyuk datchik. TSCC 2 eng asosiy narsalardan biri qolib ketibdi. TSCC 2 orqa kameralar bilan qo'yib berganmiz mana. Tormozni bosib turib zadnik urganingizda orqani olib beradi, xudo xolasi. Mana Ribi Glass deb nomlangan nomlanadigan kameralarni o'rnatib berganmiz. Xudo xolasi ishlashlari yaxshi, sovuqda, issiqda iqlim tanlamaydi, qotib anaqa qotib botib qolmaydi. Va keyin avtomobilga 7D poliklarni solib to'shab berganmiz. Xudo xolasi o'sha vanna deb nomlanadi. Yaxshi poliklardan hisoblanadi. Va bu avtomobilga o'sha juda zarur bo'lgan narsalardan bittasi, har bitta avtomobil yangi chiqqan holda qildirishlik zarur bo'lgan narsalardan bittasi laminatsiya xizmatlarini qilib berganmiz. Polni salon laminatsiya xizmatlarini o'sha detallarni yechib olib, ichiga qayiltirib, yaxshilab qilishga harakat qilganmiz. Xo'p. Va keyin bu avtomobilga eshiklari yaxshi yopilishligi uchun eshiklarni regulirovka qilib berganmiz. Bilsangiz, agar o'zi zavodskoy zavoddan chiqqan avtomobillar o'sha yaxshi yopilmaydi. Bunaqasiga yopishlik, qattiq yopishlik kerak bo'ladi. Unaqa shart emas mana. Bitta barmoqda xudo xolasi yopilyapti. Va bu avtomobilning orqa laboyiga, ikkita orqa eshigiga Armalan brendi nomli tonirovkalarni urib berganmiz. O'sha hamma biladi, hammaga mashhur Armalan tonirovkalari 80% sonsiz ishlatishlari bor tonirovkalarni urib berganmiz. Xo'p, xudo xolasa bu avtomobilga qilib bergan ishlarimiz hozircha shular. E'tibor uchun rahmat. Bizani kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.